O'shanda komment yozib, просмотр larni bo'ng'illatib tashlaylik. O'shanda bizga ham reklama chiqib qolarmidi? Sababi Abdullajonning yaqin uylatyapmiz. Tush pastga, pastda o'ynasang bo'lmaydi, mana o'rtoqlaring bilan o'yna bo'lmaydi. Dilorsanmisan? Voy, Mo'min aka, yaxshimisiz? Tinchmisan? Rahmat. Har doimgidek chiroylisan, ochilib ketibsan. Tinchmisan, axir, yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Ha, mana o'ynagan chiquvdik. Oilang tinchmi? To'g'risini aytsam, turmushim o'xshamadi. Iflossiz, Mo'min aka, maraz San gapimni odamsiz. eshitgan oldin. E, men sizni bilaman qanaqaligingizni bor. Qarang, xursand bo'lib ketganingizni, men ajrashganimdan qanaqa yomon xayollarga Man boryapsiz. просто shunchaki bolalaringga yaxshi ota sifatida qarayman degan ma'noda aytyapman. Man Man sizni bunaqa narsani kutmagandim. Bo'ldi, xo'p, xo'p, bo'ldi. Просто bitta narsa aytmoqchi edim. Endi mani ham oilam o'xshamadi. Taqdir ekanda. Aslida sen iflossan, borayotgan xayolingni qara, o'zing uyatsiz qilsang, o'shancha xayoling o'sha narsaga boradi. Jon Kildamin aytganimni ayt, tushundingmi? Taksi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xorazmlikmisiz? Yo'q, ey, man toshkentlikman. Haydang tezroq. Ha, xo'p, xo'p, uzr. Anu, Xorazmlikmisiz deganimga noto'g'ri tushunmang. Men Xorazmlikman-da. Shunga sizni ham o'xshatib yubordim. Voy, o'zi hamma mani xorazmlikka o'xshatadi. Unaqa emas lekin. Havo ham isib ketdi. Voy, вообще gapirmang. Havo jo'krama bo'lib yotibdi. Ben direp kalgaysan, Attırap kalgaysan. Dosh, qara, hozir bir-birimizga bittadan savol beramiz, faqat to'g'risini aytamiz. Bo'ldi, men roziman. Siz savol bering. Mani savolim shunaqaki, bir-birimizga yozishganimiz bor, переписка miz. Ha. O'sha dugonlaring ko'rsatsam yo'qmi? Mana yozganini qara. Manga qara, ko'chaga chiqsang kalta kiyma. Kim dugonlayapti o'zini? Ketdik ko'chaga. Yo'q, Jo'lon aka, jinni mani o'rtoqlarimga ko'rsatib. Bo'ldi, bo'ldi. Asalsan. Ishondim senga. Endi sen savol ber menga. Qachondir mendan boshqa qizlarga gapirganmisiz? And if you hear this sound, then go on and Voy, asalligini. O'zi eplisanmi, o'zi eplisanmi, lekin yomon ekan. Sochini ko'rdingmi, sochini? Девушка. Давай, давай, давай. Voy, nima deganing bu? Gapirish tugul, men bunda qaramaganman ham. Sen bittasan, yagonasan, asalsan. Siz yaxshi ko'raman. Ha, ketdim. Angani kodlarni terib berasizlar-da. Bola, narigi mahalladagi bola bilan gaplashib qo'ydim. 5 ga 5 состав tayyor. Peshanasidan otib yuborsa bo'ldi. Ey, faqat qaralaring. Bu oddiy o'yin. Azartga berilib ketib, so'kib, urushib yurmaylik. Bo'ldi, akalar, onadan so'kkancha uzrini so'raydi. O'yinni davom ettiraylik. Janjal o'taman-da. Bolalar, men uylanganman, chillalikman, bilasanlar. Soat 9 bo'libdi. Nechinchi karta bo'lishidan qat'iy nazar, soat 10 da men uyga ketaman. Qayerga ketasan? Qayerga ketasan? Soat endi 5 bo'ldi. Sibadilli 7-kartani ham o'ynaymiz, keyin ketasan. Давай, давай. O'rtoq, tez yutamiz, ketamiz. Keyin bolalar, narigi mahallaning bolalari kelgandan keyin karillab vaqtiga o'ynaymiz deb qo'ymalaring. Kecha eshitib qoldim, bu narsa noto'g'ri ekan. Qimor bo'lib qolmasin deyman-de. Okey, iltimos, berilib ketib, vaqtiga devorman. Yozib qo'ying, iltimos qilyapman. Men o'zim minusdasan. To'g'ri bolalar, vaqtiga o'ynamaganimizga yarasha anu shart bajarish, ish buyurishdan ham o'ynamaylik, желание dan. Gapir, da, Osmon, gapir, gapir. Men botman, bugundan boshlab kontrolniymiz deb karillamayman. Siz mani shoxim, men sizni kuchugingizman. Ha, vovulla, vovulla. Wow, wow. Ya, ishonarli bo'lsin, ishonarli. Oxirgisi pichoq, pichoq. Orqamda pichog'ingiz turibdi, olib qo'ying. Xullas, men to'yga hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Hammasi zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Men hamma artistlarni любой ni aytib qo'ydim. Voy, nima qilib o'tiribsan? Charchadim. Ko'taring. Voy, yaqinda 20 ga kirasan, tur o'rningdan ketdik. Eh, steyk qiladigan zo'r restoran bilaman. Boramizmi? Yo'q, men lamyon yegim kelyapti. Lamyon? Ha, lamyon. E, qanaqa ramyon? Normal ovqat yeylik, ketdi steyk yeymiz. Yo, bilmayman. Labubu degan o'yinchoq chiqdi, o'sha qizim so'rayapti o'shani. O'sha qidirib keldim. Mana shu здание mikan, qaysi ekan? Manga labubu, labubu. Qara dudosh, hozir PUBG Mobile'da WoW rejimi chiqqan. Butun karta bo'ylab Labubuni yashiklari bekitilingan. O'sha yashiklarga otsang, zo'r-zo'r bonuslar olasan. Muncha zo'r. Yana u yoqda batutlar bor. Весь karta bo'yicha uchib yursang bo'ladi. Dushmanlarga pistirmalar qo'ysang bo'ladi. Qalay, yoqdimi? Ha, zo'r, ris yoqdi. Yo, o'sha qizim ani BTSmi, MTSmi o'shani konsertga tushmoqchi Koreyada. Ha, o'shanga oldim biletni. Qaysi здание? Koreya, Koreya. Seulga. Okey, menga qarang. Mana shu ishlaringizni boring, sal nariroqda hal qiling, iltimos. Mana bu hozir mani hayotim to'mparib yuboryapsiz. Hop. G'am yemayapsiz, a? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. 오빠, 가고 싶어. 나도 가고 싶어. 오빠, 제발. 아파트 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 아파트. O'rtoq, borib uylanish kerak. Ha, uylan, kim qo'lingni ushlab turibdi? Qo'yib yubor qo'limni ushlab. Nima problema? Endi qiz top, uni surishtir, to'yxona gaplash, bir yildan keyin bolali qarib ketaman man bu ketishda. Ha, zo'r ideya bor. Gapir, qanaqa ideyang bor? E, men qara, сразу ona bolaga uylansangchi? Voy, bo'lmaydi, jinnimisan? Ha, nima bo'lmaydi? Chimildiqda ham qiynalib o'tirmaysan. Ani bola tezroq katta bo'lib yoningga kiradi. Keyin nima, man kontrga o'g'lim bilan borib yuramanmi? Зато o'sha kontrda kimdir seni ursa, o'sha bola yoningni oladi. Bo'lmaydi, ey, boshqa. E, yur, boshqa ideya bor. E, короче, oxirgi variant, rus бабуля bor, qo'shnim 80 yoshli, 70 ta nevarasi bor, o'rta, o'shanga uylang. Nima ketishidan oldin armiya tayyorlatdim urushga E, qo'ying. men qara, зато pensiyasi bor. Pensiyasi rosa katta pul. 2-3 oylik umri qolgan, тем более. Man 20 yoshimda endi pensionga qatnayman xolalar bilan. E, men qara, 2-3 oy qatnaysan, keyin go'rkoda oldiga. Yur, nikohdan o'tkazasan. Наступила. Aya, sen tortmaysanmi? Bitta erkakni tortolmasang, butun boshli ro'zg'orda qanaqa tortasan? Gangirmisan? Iya, jon, sog'inib kattalaringni bo'ylab kelardim. Iya, dadajon, kelishchi o'zi. A, bitta chiqib ketdingiz-ku. Yosh oilani o'rtasida yashayvering, propiskaga qo'yib beraman sizni ham. Kuyovim sharoitni zo'r qilib qo'yganda, oyoq tortibdi, qara chiroyliligini. Ana. Mayne sarshab. Aya, sen bu betchachig'imni yerda yotishini qara, sal e'tibor bergin. Uff! Nima bola, betingni tellab, tellab kelib artganmisan? Uff! Aya, sen qayerga borgansan? Bo'ldi, boshliq, ertaga 9:00 da Melisda ko'karib qolaman. Xo'p. Ayasi, uni yangi olgan бордовый futbolkam bor-ku, o'shani ehtiyotlab dazmol qilgin, a? Bo'lmasa ishdan haydalib ketaman. Xo'p, bo'ladi. Ayasi, dadang ketadimi, uyga ketmaydimi? Bo'lmasa biznikiga propiskaga turib olsin. Biz boshqa joyga ko'chib ketaylik, dadangga shu uy qolsin. Kampir olib kelib yashab yuradi maza qilib. Uff, ha, jannatim kuyovim, razmerimni qattan bildingiz? O'zimga ham birorta qo'shib olmabman, qimmatidan finkan, ayasi. Shundan olmabsiz, dadasi. Yarashibdi, odajon, chiroyli turibdi. Va qaynatam yomon meni big'illatyapti, ey. Qaraganda nima qilasan? Osmonga tupurib, qoringa tushirib yotaverasan-da. Tezroq kiyinsang, tezroq bor. Ayasi, endi bunisi oshib tushdi. Dadangni qara, спальня mizda yotibdimi? Voy dod, dadamni jichcha erkaligini ko'tarolmasiz, nima qilasiz? Men bilan yashab ajrashaman. Jichcha? Jichcha u qancha? Ajrash, meni ham mashetimga kel, tushundingmi? Seni deb emas, mana shu tekinxo'r dadangni deb ajrashaman. Ha, ajrashing, men ham ajrashaman. Keyingi safar erga tekkanimda choch uzun chiroylisiga tegaman. Keyingi safar erga tekkaningda biz oilaga qo'shilib dadam ham suqilib yuradi deb erga tekkin. Nima qizim, mani deb urushmayapsizlarmi? Xalaqit qilmayapmanmi, mabodo? Dado, o'g'liz keldi. Нихуя себе! Nima so'kinasan? Nima dada deydi? Qo'li bo'y dada desa mani o'g'lim o'layveradimi? Kim bir parnom ber, yo'qat tamom. Bera keling. Bu o'g'li ko'zingni hali hech qilma menga. Otam taniysanmi? Dadam mana bu. Taniysan buni? Eran taniyman men buni. Ey, men qarabsan uydan uzoqroq. O'z o'g'lingizdan tonobsizmi, qiz aka? Jonim bacham. Onang? Jonim bacham dada. Apa adashdingiz? E, sen adashding. Men adashganman o'zi. Ha, o'sha роддом ga mana bacham. Sen kim? Ey, olinglar bu kim bu o'g'li bu? Sadillo, o'g'lingni olib ket. Tur yoqma bu yerdan. Tur ey. Jonim bacham. Jonim singlim. Yig'in. Haliyam o'zgarmabsiz, qiz aka? Biza ko'rma. Biza ko'rma. Cho'p ukang bilan o'yna. Men o'qishda o'rabstaman. Kuchimni asrayapman. Mana u. Ha, tez yo'q. Sen ham o'zgarmabsan? Yo'q, chiroyli bilmam. Yo'q. Otangdan uy tortib olib, onam bilan maza qilib yura yashayman, tushundingmi? Mana tortib olasan, beraman bor ekanman. Yo'qim yesa. Do'stlar. Ya, onam ikkita o'g'lim ikkalasi bichi bichi bichi. Ya, birovlar o'g'liga yo'qsa bir normal junsalaring bo'lmaydimi? Sharm Sadillo beraki. O'g'ling qiyra. Rossiyada. Nima qilyapti har oy? Har oy pul tashlaydi. Pul yuborib maza qilib yashab yuribsanmi? Ha? Ey, mana o'g'li buni avra qilmaslik uchun bankdan ham tashlamaydi, kartasiga mana bu tez pay degan programmadan chik tashlaydi, Humosiga, uz kartaga shunday tushadi. Kommunal to'lovlarni polni o'sha o'g'li Rossiyadan turib o'sha tez paydan to'laydi. Ya, shu sina qatori bachaq shu ish. Bil, chiqib keter. Ha, Jobir. Ha, Jobir, Moskov tinchmi? Tez paydan tashlagan pullaring kartaga yig'ib qo'yaman bacham. Kelsang tuy. Seit bilan gazga ham pul tashlavor. Bellasasanlarmi? Bellashamiz. Bular qaysi biring kir yuvib bilasan? Men yuvish bilmayman, dada, ana shu yaxshi yuvayotganga o'xshaydi basharasidan. San yuvib bilasanmi? Bilasan, брат. Ma, san birinchi kir yuvishni o'rgan, qo'yilgan zakonni qilib hammasini top toza qilib yuv, tushundingmi? Kir yuv. Kir yuvasan, ha? Kir yuvishni o'rganmasan, qalay bellashasan bu bilan? Shunchalik ham yag'ir qilarmi kiyimni odam zoti? Bildim, men o'rgandim закон ni. Bil, endi bellashuv. Qaysi biring tualetni закон ni tozalaysan? Qilib. Man tualetshunosman, dada. Man umrim davomida tualet tozalayman. Bu tozalay olmaydi. Tozalay San tozala Ya, bilmaysanmi? ya, tozalayman. Bo'lmasa chop tualet tozala, bacham. Chop, chop. San! Ha? Bu tozalay olmaydi-ku. Men tozalayapman. Kimdir? Ya bitta uydan bitta kishi bilsa bo'ldi. Chop tualet tozala. O ya, ben bugun ko'p. Köpek! Dada, nimani yedi bu? Mehnat deydi. Bo'pchi. Men karasizlarni o'ylab ko'rdim. Shappotdan o'ynaydim men buni. E, o'ynayman, qo'parib tashlayman. Давай, dada, давай. Zo'rasiz, kim chidasa o'sha zo'r. Bo'ldi. Qo'paring. Брат, pauza. Ha, qo'paring, dada. Давай endi san. Давай. Yo, rahmat. Mang kepkangizni oling, ishlaringizga, ijodlaringizga omad. Man Xitoyda triko bilan ketdim. Заработан потом и кровью. Yaxshiroq, yaxshiroq, yaxshiroq. Qilyapman-ku, uka. Oy. U tur, yaxtak suv ichgim kelyapti, mana cho'p bitta olib kel, aka, cho'p. Uka degan ham shuncha bo'ladimi? Ey, gapni ko'paytirma, cho'p olib kel. Olib kelaman hozir. Tez tez keyin massaj qilasan. Oh. Oh, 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 молодец, молодец, aka. Cho'p bitta suv olib keling endi yaxtakkinasidan. Mana sanla qo'llading. Ha, iloji yo'q, o'zbekni kattasi bo'lgancha kichik. Hay. Kuchuk Ana olib kelay. Qiynalib ketdim. Ey, shu dunyoga aka bo'lib tug'ilgan, uka bo'lib tug'ilsam bo'lmaydi. Tuyaga suysan bu ikkovi. Ha, zahar bilsin. San o'tir, tushundingmi? San ana shunday o'tir, men kuchukka bo'yiga men ishni qilishim kerak, ha? Tur, qanaqa akasan, bir ishni qil qani. Faqat yeysan, ana shunday yeysan, yeysan, o'tirasan, ha? Tur, ishlarni qil. Men ketdim televizor ko'rishga. Tur. Ha, ana shunday ursan, ursan, ur. Men bu uyga men kuchukku. Hav, hav, hamma ishlarni men qilishim kerak. Menga san o'tiraman, aka bo'lib, san bo'lmam uylarning ishini. Turishdan qilma tirdirib ketdim. Tavba qildim, tavba, tavba. Ey, tezroq shu ukalarim uylansaydi, uydan ketsaydi, o'zimga xon, o'zimga bek bo'lib kayf qilib yursam man ham. Ana, qo'li. Mana qara, ishlarni qilib bo'ldingmi? Yo'q, uka. Qanaqa qilib bo'lmaysan? Men uxlab chiqdim, o'l qilmabsan ishni. Qilsang bo'lmaydimi bir? Ey, sanday akani. Qilaman, qilaman. Mana qarang, ishlarni qilsang bo'lmaydimi? Ha, men ukamdan gap eshitib turibman. Man dadam kelsin, ol dadamga aytaysanlarni. Ey, aytsang ayt, bilganingni qil. Tur, ishlarni qil. Mana qaranglar, nima bo'lyapti bu uyga? Ishda bo'lgan yo'q, dada, zo'r emas, закон. Ha, hech nima bo'lmabdi, dadajon, zo'r emas. Ha, bundan ziyod nima bo'lsin? Bundan ziyod nima bo'lsin? Oxirladinglar-ku. Ay, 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 ay. Kechiring, dada, kechiring. Xitoylik olimlar bolachalar uchun g'ayrioddiy termiz o'ylab topishdi. Ushbu termizning suvi qishda issiqqina turadi, yozda muzdekkina turadi. O'zbekiston do'konlaridan sotib olishingiz mumkin. Ulfat, cho'g'ib zo'r narsa ixtiro qilishibdi, bilgin. Rostdan ketdi. E, to'xta, yani iflosni yuborgan yana bizni tutib olmaydimi? E, haqiqatdan ham. Yurchi nima qilyapti ekan? Eshik qulflari hech kim bezovta qilmaydi. Qani otchi endi? Ha! Nima qilyapsizlar ikkalang? Qulflab olib. Yana sen bo'lami? Tur yo'qol, chiqib ket. Ey, sassi! O'chirsa aralashma. Men bobomga ko'ray, bobo nima qilyapsiz? Ha, bolam, kino berib o'tdi, kino ko'rayotgandik-da, bu bot bor-ku, любой kinoingni nomi orqali ham, videosi orqali ham, eng asosiysi rasmi orqali ham любой kinoingni topib beradi. Yaqinda Yura davrining 5-qismi chiqdi-ku, o'sha kino ham shu botda bor. Qasoskorlar bilan Supermenning 2-qismi chiqdi. U ham shu botda bor. Bemalol o'tib ko'rsang bo'ladi. Eng asosiysi hech qanaqa kanallarga obuna bo'lib o'tirmaysan, majburiy emas. Shularni hammasi oyiga atiga 7000 so'm, bolam. Ha, bu botga qanday kiraman men? Mana profil ссылка si orqali o'tib kirib olasan, bolam, bu botga. Ha, bot zo'r ekan, lekin mani o'rtog'iz stolni tagiga nimani bekitdi? Nimani bekitib qo'ydi? Bolam, ha, termizni bekitib qo'ydi, aytdi. Choyimizni issiq turadi, bolam, issiqqina ichamiz keyin. Ha, termizmidi? Ha, bo'pti, men ketdim. Ha, ishdaman, ishdaman. Давай, давай, давай. Kelyapsizmi? Qancha kutish kerak yana? 5 minut bo'ldi, uch kelganim. Ha, yo'q. Voy vo, hayotda вообще boshqacha ekansiz. Bilaman, bo'yim past, lekin bu san bilan ko'chada yurishimizga xalaqit bermaydi. Ha, bo'pti, nima bo'lsa bo'ldi. Yur, mashinamni nariroq qo'ydim-da. La vida es un carrusel. La vida es un carrusel. O'tir. Ha, yaxshi. Tanishgandan juda ham xursandman. Да, man ham juda ham xursandman. Menga qara, kel, o'tirib gaplashib olamiz. Sekin aytib qo'ydingiz. Umr yegan o'xshamagan kadrlar. Kel, o'tirib gaplashib olamiz. Manga it. San bitta eshitgin, man bitta. Och qo'yinglar. Sirpanib ketdim, sirpanib ketdim. Iltimos sendan. Mustafa. Qo'lim og'ridi tashlab. Bilasan, oyim yuraklari yomon. Bilasan, oyim yuraklari yomon. Hozir ham bu odam shaqillatdi hamma narsani. Iltimos, kechishligingacha sekkala qilmay tur. Kechishgunligicha man bitta qilib tur. Oyim bilan adam. Man gap emasmi? Demang manga. Oyim bilan adam ne kulyapsan? Iltimos. Kechishgunligicha iltimos chidab tur. Voy! Kechishgunligicha sendan iltimos, kechishgunlaricha. Voy. Ket gul nimaga, man nimaga? Bilasan, oyim yuraklari yomon. Bilasanmi, o'zi bilmaysanmi? Yo'q. Kechir mani. Hammasini keyin boshqatdan boshlaymiz. Voy, endi aytaman-ku. To'xtagin, eshit, men bir marta nima qilib qo'ydim. Ey, to'xta, eshitgin. Yana bitta. Oxirigacha eshitib tursang bo'lardi-ku. Voy. Bilasan-ku, voy, kasalmisan? Bir mas qilib qo'ydim shuni. Qo'lim og'ridi. Atilab qilmayman. To'g'ri tushungin, bir maslahat, bir masdan, ey, to'xta. Bir masdan xato qilib qo'ydim ikki marta. Padarigalar. Eshikni qattiq yopib. To'xta, bu yoqqa. Men RNL deyman. 1 2 3 1 2 3. Jinniroq bu. Adina qilyapti birov. Man sizni yaxshi ko'rmayman. Necha marta aytay? Jonimga tegib ketdingiz. Bo'ldi, qilasizmi, yo'qmi? Baribir meni tinch qo'ymaysiz. Ertaga soat 8 da uyingdan olib ketaman. Tushunmadim. Chiroyli qiz ekansiz, nomeringizni bering. Yo'q, ey. Chiroyli qizlar nomerini olish shunaqa osonmi? Xo'p, nomeringizni berishingiz uchun nima qilishim kerak? Menga qizil atirgullar yoqadi. Bo'ldi, bitta atirgul bo'lsa, bitta atirgulda. Sizga 3 minut vaqt. Birinchidan kech qoldingiz, ikkinchidan men bir dona gul demagandim. Erta 7ga xuddi shu joyda sizni kutaman. Kutaman. Hali kelasan-ki. Nima bo'pti bolalari bo'lsa? Shartimni qo'ydim. Chet elda yashaymiz dedim. U rozi bo'ldi. Chet elda baxtli bo'lamiz. Uzoqqa ketsang baxtli bo'lmaysan. O'zingga kelsang baxtli bo'lasan. Odamlar, odamlar, aqlli odamlar, hayotdan olimanglar, Xudoni o'zi o'nglar. Odamlar, odamlar, aqlli odamlar, hayotdan olimanglar, Xudoni o'zi o'nglar. Ovqatlar yaxshimas ekan deb, yoni. Nimasi yomon? Yaxshi-yu. Yaxshi-yu, normal. Mazza qilyapmiz, ey. Men aytgan joyga borish kerak edi. Mazza qilardik lekin, a. Mashtichi ovqatlari zo'r deb boru. Ya qo'ygan nimasi yaxshi bu ovqatni? Qanaqa недовольный bo'lasan? Oldingi safar Mirkomil olib borgan joyi noliding. Endi men olib kelgan joyi yoqmayapti. Senga nima yoqadi o'zi? Men aytgan joyga boraylik, yorib qo'yadi ovqatni. Bo'ldi, keyingi safar shu yoqqa boramiz. Qaragin. Davay, bo'ldi. Maza qilaversan, ishonlaring. Ye. Yedimmi? San bugun o'xshataman. Maqtagan joyi shumidi? Zo'r qilardi, bugun o'xshatolmabdi. Hech gapirmangin, tushundingmi? Bugun sal o'xshamabdi aka ovqatingiz. Не только bugun, bizlar har doim o'xshamagan ukam. Kech payt ovoning uyda yevoradi jiyanlar. Jinnimisan, uyda ham yeyishmayapti bu ovqat. Kursdoshlaringga beravera qol. Ertaga kelaman-da, aralashtirib. Xo'p. Zo'roq ketadi hali, ishoning. Bo'ldi, bo'ldi. 3 kun bo'ldi ochganingiz. Hali zo'roq ketadi. San yordam berib tur, yurg'izib yuboraman man. Agar oshiq bo'lmasam, jahon. Assalomu alaykum, mulla aka. Va alaykum assalom. Bay bay bay. Bir kun meniki bo'lursiz. Voy dod. Yaxshi qiz, qalaysiz? Nima deyapsiz? Mani erim bor. Nima qilibdi, mani ham xotinim bor-u. Qachonidan? Ey, o'zingizni bosing. Hayot. Nima bo'ldi, mulla aka? Tabib aytdilar. Agarda 70 ta tilla tanga olib kela olmasam, hayotimni saqlab qola olmas ekanlar. Hozir otamning g'aznasidan olib chiqib berurman. Faqat siz siqilmang. To'xtang, Saodat. Ana endi munojatdan va mag'firatdan olsam, ot aravalar muborak bo'lsin. Mulla aka, Qalaysiz? Ha, keldingmi, yur aylanamiz. Nimaga настроение ngiz yo'q? Ey, og'ayni mashinasini turtib oluvdim boru. Yo'q, joydan 3,5 mingga tushib turma. Endi u bu joydan qarz qilib yopamanmi deyapman. Men beraman. Yo'q, ey, qachongacha sendan so'rayman, mani. Hammasini bitta qilib berarsiz. Ha, yozib qo'yapsan ish qilib. Просто mani ishlarim ozgina tortilib qoldi-da. Kelajakda to'yimizda bo'lsa, ishlarimizni hammasini Bo'pti, yuring, yuring, aylanamiz. Tinchlikmi? Mazam bo'lmayapti. Pul ber. Yana beramanmi? Menga qara, o. Mani adam ham pul olgan. Bobom ham pul olgan. Men ham pul olaman. Tushundingmi? Shukr qil. Ular bahona bilan aldab olgan. Men rostini aytib olaman. Sizlarda kelagi zamon ta'sir qilmas ekanda ya. Berasan, bermaysanmi? Siz madrasada o'qimasangiz, otam sizga bermayman deyaptilar. Menga otangizni bergani kerak emas. Menga faqat siz keraksiz, Saodatxon. Hazil qilmasinlar. Endi Saodatxon, hobbiyimiz shu. O'qimagan bo'lsangiz, men sizga erga teya olmayman, Mo'min aka. Menga qara, Dilor. Men seni bekorga ICFCga olib kelganim yo'q. Bu institutda hozir qabul boshlangan. Voy, menga qara, 13 ta mahalliy, 3 ta xalqaro yo'nalishi bor, tushunyapsanmi? Diplomi 70 dan ortiq davlatga o'tadi. Xalqaro akkreditatsiyadan o'tgan. Men ham bu yoqqa topshirgani keldim. Bu yoqni bitiring, ana undan keyin adang jon deb beradilar. Yana adam beradilarmi? Namuncha adam Voy, men seni adang haqida gapirmayman, seni beradilar deyapman. Voy, xayoli buzuq. Mana buni nimaligini bilasanmi? Nahotki bu o'sha? Bu ICFC'ni bakalavr diplomi. Dilor, men aytdim, qo'limdan keladi dedim-ku. Men sizga ishonardim. Endi oyim ham, adam ham sizga beradilar. Dilor, qanaqa qilib tushuntirsam ekan? Menga faqat sen keraksan. Men sizdan buni kutmagandim, mulla aka. Endi Saodatxon, behudaga ko'z yoshlaringizni to'kmang. Dugonangiz Mo'tabarxon bilan shunchaki kitobni mutolaa qildik, xolos. Kiyimsizmi? Endi issiq erdida. Eshitgin. Siz jinnimisiz? Dugonam bilan ham gaplashasizmi? Men dugoningdan san haqingda so'radim. Spalnida so'radingizmi? Endi zalda gapirmadi. Nimaga tushunmaysiz? U menga siz qilib bera olmayotgan hamma narsani qilib beryapti. Bilasizmi, uni qancha puli bor? Dilor, adamni qancha pullari borligini bilsam kerak. Ey, adam bilan ham gaplashasanmi? Nima qilibdi? Zato yoningizda bo'laman. Bittaga betaman, umuman ishonmaysan. Nimaga? Ertalab vog'li to'rda turdim. Yugurishga chiqdim. Shunda yuguryapman, trenirovkachani qilyapman. Bundoq qarasam, o'zga sayyoraliklar likopchasi tushsa bo'ladi osmondan. Jinniroqmisan? Ishonmang-a? Ya ishonmayman. Rostdan? Yosh bolaman men senga. Aldamayapman, o'rtoq. Sen yugurgan chiqasan. Yugurishga chiqdim, o'rtoq. Trenirovka qildim. O'rtaga. To'g'ri aytasan. Qurti bor-ku. Qurtam shaftoli yegan. Hisob 8 2. Ber. Ey, ukam. Men bilan bellashma. Qo'y o'zimiznikini. Shek shek madam shek. Madam madam madam. Oti nima bu bedanangni? Saturn. Meniki Tayson. Katta. Bas. Yaxshi. Yaxshi. Jim 1 2 3. Qochdi! Qochdi! Xo'razing nimaga yutqizdi bilasanmi? Nimaga yutqizibdi? Makiyalari ko'p qarar ekan. O'zimiznikini qo'y. Men keyingi safar senlar bilan karta o'ynayman. Xo'roz urishtirish, bilyard o'ynash bu odamgarchilikka to'g'ri kelmaydi. Kelinglar, bugun erkak bo'lib qimor o'ynaylik. Tayyormisan? Albatta. Boshladik. Konsert. Mana shu sigaret cho'qini qalbingga bosaman. Tuz menda 3 tuz. Sol. Aka, men ustini xotda shashdi bular. Sol yaponchik. Давай. Menga qara, seni anchadan beri kuzatib yuribman. Bir qiladigan tayinli ishing bormi seni? Yaxshi odamlarga yaxshi xabar. Aka, Qo'qonni sentridan zamonaviy uy olish xohlaysizmi? Hech qanday boshlang'ich to'lovsiz 60 oyga peniyalarsiz ham bemalol to'lashingiz mumkin. 30-iyul kuni taqdimot marosimi ham bor aka. Voy, malades, mana yaxshi bola ekansan. Cho'ntam bo'sh bom bo'lib qoldi. Endi o'zi shunaqada men yaxshi odamlarga yaxshi xabar aytaman-da. Chol muzikant, chol, chol. Shek shek madam shek. Madam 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 shek. Shek shek madam shek. Qani, Jahongirning raqsiga o'xshadimi? Onangimgida. Ye, dadajon, nima qilyapsizlar? Ye, tilla chashki-yu, chash tagidan kepka o'sib chiqdimi? Kepkaning ustidan chach o'sib chiqdimi? Bo'ldi-da endi dada, sharmanda qilyapsizlar. Qari suyaklaringiz mo'rtlashib qolgan bo'lsa, 5 kunligingiz qolganmi yo'qmi? Nima endi, Tayson bilan Saturnga o'xshamoqchimisizlar? Menga qara ona qizim, Saturnga ham, Taysonga ham meni aralashtirishma. Ya, men armiyada xizmat qilganimda 83 kishiga stansiyada o'g'anman. Turnikda tortinganimda 3 soat 3 soat tushmas ekanman. Orqa salta o'tganimda jonim qizim, ventilyator olib ketar ekanman. Bunaqa butilkalarni-chi, kallamda urib tang sindirar ekanman. Otam, qani mana butilka bitta ko'raylikchi. Shubha qilyapsizmi-ku? Sindiraman dedimmi, sindiraman. Lekin buni sindira olmayman. Tishimni ochaman. Tishing qolib ketdi-ku. Sharmanda. Ergash, to'xta Ergash. Voy, kuyovim tishimni sindi, voy. Bo'ldi, uvullarma, mani jiyanim Namanganning sentrida Sadaf degan klinika ochgan. Hozir tishlarini yana fili tishli qilib qo'yadi. Fili tishidi? Ha, yur ketdik. Yuy qo'ygan kuyovimni bopayman. Yuychi. Men kuyovim voy, yomon o'tdi. Qiladi. Qilib qoldi. Tushunmadim, tog'a nima deyaptilar? Ha, tishini to'g'rilalasanmi, shuni so'rayapti. Ha, tishima muammo yo'q, tishini to'g'rilaymiz-da. Voy ya! Tishimni Luizani tishida qilib qo'yding, Sadafjon o'g'lim. Bu tishlaringga garantiya bormi yo'qmi? Bitta garantiya bor. Endi temirni ham ishlab yeyveradi. Ana, o'shancha Sadafda baraka bor. Voy onangni ko'r. Qurvon, nima bola svarka qilyapsan? Mani jiyanim klinikasida har juma kuni 50% skidka bo'ladi. Biz nomimizdan kelsa har kuni 10% skidka bo'ladi. Sadafga omad, ha? Qurvon, tez Toshkentga hayda. Kuyovimni mana shu tishlarim bilan g'ajib yuboraman. Bugun choyxonam bor. It. Oh, bir er bo'lay debsiz-da, ya. Ko'ynagimni ham dazmol qilmabsan. Uzr endi. Nima qilyapsan? Ertalabdan kechgacha Charchadim-da, bolaga qaradim, pampers berdim, kashasini berdim, shunaqa qilib charchab ketdim. Uy supur-sudir boshdan yig'ishtirib keldim hammasini. Qanaqa ish? Nima ish qilasan o'zi? Ertalabdan kechgacha uyda o'tirasan, mol. Voy, vobshe haddingdan oshibsan-ku sen, ha? Voy. O'g'lim, nima deb xotining bilan uchirmasdan chiq tashqariga, gap bor. Hozir dada. Bo'l tez. Bor, san kiyimdasan, uchi nimani tanimaydi. Ajab bo'lsa. Endi o'g'lim, ha deb bir-biring bilan ushurmalaring er xotin. Oiladan barakani qochirib yuboryapsanlar. Qaravoring. Hozir. Ey. Xotin qilib o'rma, qaynotangga o'xshab, turadi bilan gaplashayotganingda. Turmaysan. Voy dada, yomon surkatyapsiz-ku. Lekin yaxshi odam edi rahmatli. O'lib ketdi. Lekin qaynonang voy, shundoq juvon yolg'iz qolib ketdi. Jalka bo'ldi-da. Uyalmaysizmi, otajon? Yoshingiz katta. Voy zapal. Surpriz! Voy, bu Shuncha yaxshi. Agar erga tegish shunaqa yaxshiligini bilganimda baxtliroq tegardim. Endi to'rtinchi kursni bitirding-ku. Farqi yo'q, uchinchi kursda ham tegib ketardim. 2 kundan keyin dadam bilan onam keladilar. Bir yaxshiroq sovg'a bilan jo'nataylik. Faqat yaxshiroq sovg'a bo'lsin. Dadam bilan onamni didlari nozik. Bo'los shunday sovg'a olib kelaman. Hayrat, mana shu bolaga bergan ekanman qizimni deydi. Mana shu idishlar to'plamiz necha pul turadi? Narxi sal qimmatroq, lekin puliga arziydi. Uzum to'lov bormi sizlarda? Ay, yo'q lekin. Agar shu bo'lsa edi, har qanday to'plam arzongina bo'laydi. Qaynonam bu sovg'ani ko'rib tomi ketib qoladi. Aka, uzum to'lov bormi? Yo'q, hozircha yo'q, lekin yaqin orada qo'shamiz. Eh, attang. Akajon, nima bo'ldi? Sotib olasizmi? Uzum to'lov bormi? Yo'q, aka, bizaga naqd yoki karta unaqa narsa yo'q. Nimaga uzum to'lov yo'q, ey? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldim, yaxshi sovg'alar topdim, lekin yaxshi to'lov usuli topolmadim. Qarang, ana yerda uzum to'lov bor ekan. Assalomu alaykum. Xohlagan narsalaringizni bemalol tanlashingiz mumkin. Bu dunyoga kelib eng to'g'ri qilgan ishim sanga uylanganim bo'ldi. Uzum to'lov orqali xohlagan narsangni ol. Ana choynakda idish to'plamdan ol, man qaynonam qo'llariga krem olaman. Aytgancha 5% keshbegi ham bor. Rahmat. Ana, endi hammasi zo'r bo'ldi. Sovg'aga o'zimni ham qo'shib solaymi? Eng muhimi, tabassumni unutmang. Qolganini uzum to'lovga qo'yib bering. Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi-da, o'shani ko'rding-ku. Befarosat bola. U qizingdan bitta narsa so'rasam maylimi? Ha, o'zimdan so'raver. Qizlardan so'raydigan narsa-da. Bo'pti, faqat g'alati savollar berma. O'zi bitta narsa so'ramoqchi edim-da. Mayli, so'rang. O'zi qiziq-da men uchun. Ertalab turganda qizlarni ham ovozi sasiydimi? G'alatiroqmisiz? Befarosat qizlarga ham shunaqa savol beradimi? Tag'in ham mo'ligingiz bormi deb so'ramadim-u. Nosibni ko'chaga tuplamasang bo'lardi. Aka, necha pul topasiz? Qo'ymasmi senga? Kuniga 200 ming, 300 ming topaman. Undan ko'rasi tuzukroq ish topmaysizmi? Mashinani ham to'kib tashlabsiz. Kamiga sasib ham yotibdi. Mana o'rtoq, quy. Voy, jonimga tep ketding bori, sal bo'lsa ham farosating ishladki, qaqqa borsa befarosatlik qilib odam uyatga qo'yotibsan. Ha, men sizga nimaga oldim? Shuni og'zingdan ichamanmi? Voy, biling. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace. Jonim, siz bilan ko'rishib gaplashib bo'lmasak bo'lmaydi. Tez keling. Tamom, ko'r qirg'ichang avga ketibdi. Nima gap, jonim? Azim aka, man turmushga chiqyapman. Zerka kimga? O'zimni o'ldiraman, jonim. O'roqqa tiqaymi kallamni, o'roqqa tiqaymi? O'roqqa tiqing kallangizni, og'iz sasiyapti. Ha? Yangi topdingmi? Ha? Yangi topganing necha yosh? 56 yosh. Ota qilasanmi uni? Endi o'zim bilmadim-u, lekin sizni otangiz. Dadammi? Albatta. Onajon. Emizing. Qiblagohim, buzrukvorim, siz.